Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Polshada ishlab chiqarilgan diskli barani. Bu disklarga keladigan bo'lsak, disklarini razmeri 51 santimetrdan, ayna diametri aylanasi 51, 51. Bu yoqda mana bosib olish uchun, og'irroq yuk qo'yish uchun mana xullas yerga botish uchun narsa qo'yilgan, qop, qum shunaqa narsalar bemalol ilib qo'yish uchun joy qo'yib qo'yilgan mana bu tomonda ham xuddi shunaqa. Buni disklari disklar diametri 51 mana. Disklar soni 20 ta. Orqasida katoglar ham katogi bor. Buni bemalol kesaklar maydalab ketadi. Buni stukitsalariga 5 yil garantiya, hech qanaqangi atkaz bermaydi. Smaska ham qilinmaydi. Juda ham sifatli. Mana bu yoqda mana stukitsalar juda ham yaxshi ishlangan. Keyin mana bu yoqda temirni yeb olmasligi uchun har bittasiga adina rezinkalar qo'yib chiqilgan. Hech qanaqa ramaga shikast yetib ketmaydi. Bu ko'pchilik qiziqyapti, qanaqa effekti deyapti. Bunda chizildi o'rniga ishlatilaveradida, omochdi o'rniga, chizildi o'rniga. Bu bitta qirqib ketganda bir yo'la ekinga tayyor qilib ketadida, tekislab, maydalab tekislab. Plugni orqasidan yana chizilsa ol deb ovoragarchilik bo'lmaydi. Hamma ikkita ishni bittada qilib ketadida bu. Hurmatli obunachilar, yana bitta narsani aytib qo'yaylik. Buni fermerlar adashmasam 700 mingdan gektarini bunda emas, mana 3,5 metrligida 3,5 metrligida 700 ming so'mdan gektarini haydashadi mana mana shunda. Hurmatli obunachilar, keyingi videolarimizda